Qo'shni, chidolmayman. Chidolmayman, qo'shni. Biznikiga kirib chiqing. Yo'q, hojat emas, eshiting. Mahallani obodonchiligi qayerga ketyapti? Bergan tarbiya shumi? Bolangizni o'pkasi pishdi уже. Kecha chekayotganda ushlab oldim. Voy, iflos! Qanidan buyoqqa, qarashdan chekyapsanmi? Qilma, qilolma. Yaqinda kuning. Qo'shni sharmanda. Qo'shni sharmanda. Qisqa videolarda ham bunaqa sharmandalik ko'rmagan. Ishaning kecha kech payt kelyapsan, o'g'lingiz bitta qizni salmaga tirab olib, qo'llaridan, sochlaridan silayotgan ekan. Agar men kelib qolmaganimda, BBC, Telegram yulduzlari xabarlar bo'lib turib, sizni obro'yingiz itxona bo'lib ketgan bo'lardi. Voy, onangni kirib buyoqqa ketaman. Men shunaqa sharmanda qilibsanmi? Shunaqa sharmanda qilyapsan. Ye, Rahim dabchasi qo'lga nima bo'ldi? Aka, nima qiluvdim? Dadam har kuni urib, mendan atalam chiqarib yuboryapti-ku. Aybing seni onang xunuk qilib tutgan. Men seni bo'g'ib o'ldirib qo'ygim keladi. E, Tumar, 3 kun avval men sendan bir chekim nos so'radim, to'g'rimi? Nos bermading. Nos kashlachi добрый bo'ladi, unaqa bo'lmagin, tushundingmi? Men seni kaltak tagida o'tkazib yuboraman. Ya, Alijon. E, Ushla, ushla, nos chekyapti o'g'lingiz. Nos chekadigan bo'lib qoldi. Ushla, ushla, uring, uring, uring atalarni, uring. Mambo.